زم داوز د افغانستان او ایران ترمنس په صفر نقطه کې حاضر من افغانستان و ایران او تستکی صفر نقطه ده من او تماندا ایران مملکته ko'rib turganingizdek yo'llovchi bas keldi va bu motordan tushganlar Irondan chiqarib yuborilgan afg'onlardir. Har kuni o'nlab odam Irondan chiqarib yuboriladi va bu baslarda Afg'onistonga olib kelinadi. Iron shalalkegi avdilta Afg'onistonda berta razi. Iron hukumati bu mamlakatga sayyorlik vizasi bilan kelgan afg'onlar ishlash huquqiga ega emasligini aytadi. Bu ham ishlash karti. Agar majburiy hujjat bo'lmasa, sizni ushlab habs qilishadi. Ammo biz baribir bunday ahvolga tushdik. Muhammadxon Amiri ham o'z hujjatlarini bizga namoyon etdi. Bizda ish kartlari va hamma hujjat bor edi. Men ularga aytdimki, birinchi navbatda menga javob bering. Nega bizga bu hujjatlarni berdingizlar? Majburiy chiqarib yuborilgan afg'onlar orasida o'z xohishi bilan vataniga qaytganlar ham bor. Ulardan biri 20 yildan so'ng Afg'onistonga yetib kelgan Laylo. Suv ham non ham yo'q edi. Xudodan tezroq meni u yerdan xalos qilishini so'radim. 3-4 kun sharoiti yo'q joyda turdik. Qochqinlar chegarani kesib o'tganda, ular birinchi navbatda Muhojirlar vazirligining mahalliy idorasiga boradilar. Har kuni 2700 va 3000 ga yaqin muhojirlar keladi. Ba'zi kunlarda bundan ko'ra ham ko'p bo'ladi. Irondan har kuni Afg'onistonga 170 yo 180 oila ham keladi. 80% bolalar, 20% keksalar, 5% boshi panosizlardir. Qaytarilayotgan guruh orasida Irondagi yollanma ishga toqat qila olmay, joniga qasd qilgan 15 yoshli Ajmalning jasadi ham bor. Bibina Bu borada uydakilarga hech narsa aytmadim, chunki oilamizda sarparast yo'q. 4 ta singlim va 2 ta kichik ukam bor. Uning akasiga ko'ra, ukasi Eronda o'zini dorga osgan. Endi uning jasadini olib qaytmoqda. Ajmalning ota-onasi, opa-singillari Ajmal darvozadan kirib kelishini kutib turmoqda. Ammo Ajmalning jasadi uyiga olib borilar ekan, yaqinlarining umidlari motamga aylanadi.